Kimni ayblasangiz unga kuch berasiz. Iltimos, kuchingizni o'zingizda qoldiring. Qo'shningizga qarang. O'ng tomoningizdagi insonga qarang. Unda qanchalik burgutni ko'rmoqdasiz? Men bu yerda burgutni ko'ryapman. Yoningizdagi burgutni ko'ryapsizmi? Balki hali u kichkina burgutdir, lekin u ulg'ayadi. Yaxshi. Demak, ikkinchisi mas'uliyatni to'la bo'ynimizga olish haqida. Uchinchisi haqida juda qisqa gapiraman. Buni men CALG deb atayman. Bu degani doimo ilm olish va o'sish. Bunda to'rtta element bor. Birinchisi kitob o'qish. Ko'p yaxshi kitoblarni o'qish. Qancha o'qiy olsangiz, shuncha o'qing. Ikkinchisi seminarlarga borish. Sizni bu yerda ko'rganligimdan xursandman. Tushunaman, bu yerga kelish oson bo'lmagan. Siz esa buni ahamiyatini tushunyapsiz. Siz to'g'ri qaror qabul qildingiz. Uchinchisi kundalik tuting. Muvaffaqiyat daftarini yuriting. Kichik demasdan barcha muvaffaqiyatlarni yozib boring. To'rtinchisi muvaffaqiyatli kishilar bilan bo'ling. Bizga kuch beradigan odamlar bor. Va bizdan kuch oladiganlar ham bor. Burgutlar bilan suhbatlashing va albatta siz kuchga to'lasiz. Siz jasoratlisiz. O'rdak bilan gaplashsangiz, ikkilanib qolasiz. Kuch sizni tark etadi. Farqini sezyapsizmi? Burgutni o'rdakdan ajratib oling. Uyingizda ham. Nega muhimligini hozir tushuntiraman. Shu yerga o'zini kuchli deb bilgan inson chiqsa. Iltimos, kuchli va baquvvat. Hozir ko'ramiz. Demak, siz o'zingizga ishonasiz. Hozir ko'ramiz. Ismingiz nima? Yuri. Yaxshi, biz hozir Yuri bilan kuch sinashamiz. Yuri, menga qo'lingizni uzating. Qarang, Yuri hozir meni pastga tortishga harakat qiladi. Men esa uni tepaga. Kim yutarkin? Bolalar bu yerda men ustozman. Siz haqsiz. Kim yutadi? Yuri to'g'ri, u yutadi. Meni kuchim yetmaydi. Birinchidan u kuchli. Ikkinchidan u shunchaki o'tirsa bas. Albatta mening kuchim yetmaydi. Hayotdagi vaziyatlar esa bundan ham murakkabroq. Har birimizga 4-5 tadan to'g'ri keladi. Ular yomon odamlar emas. Yaxshi inson bo'lishi mumkin. Bordi-yu ular o'tirib olsa, sizni ham pastga tortib ketishadi. Shuning uchun atrofingizda yuksalishga qaror qilganlar bo'lsa. Agar Yuri xohlasa ko'tarilishi mumkin. Ketdingmi? Ko'rdingizmi? Biz g'alaba qozondik.
Rahmat Yuri. Rahmat Yuri. Bu misoldan xulosa chiqardingizmi? Ko'p hollarda biz o'zimizni juda kuchli deb hisoblaymiz. Yo'q. Imkoniyatimiz chegaralangan. O'zimizni burgutlar bilan o'rasak, mana shunda eng kuchli burgut bu ustozdir. Ustozning ham eng kuchlisini toping. Unutmang. Yaxshi ustoz yaxshi talaba bilan. Aytishingiz mumkin. Tennis o'ynashni o'rganishni boshlasam, taniqli Andre Agassi menga o'rgatsa, bundan samara chiqmaydi. Malakangiz yetmaydi. Ko'p mehnat qilishingiz kerak. Kuchli ustozdan malakasi yetganlargina saboq olishadi. Qancha malakangiz oshsa, shuncha kuchli ustoz uchratasiz.